Geldiler mi? Geldiler mi? Assalamu aleyküm. Selamünaleyküm. Ben Joy. Geldiniz mi? Çerçevesinde. Business var dediğiniz değil, gel oraya değil. Ha ha ha. Kanaka business var şimdi bu. Az kursa tanıza ki. Ne bu? Bu paraşüt. Hop. Çıkardık. Kötar, at karşı kursayız kursa tanı. Yok. Bunda kanaka business doğursa ki bunda kim ne hiçbir payda kılıyor? Kursa etmezsendir online değil. Hazır maaşında köpçü işlete yaptı. Günlüğe 50 dolar. Ha, som yaxsobasak 500 mi 600 mi? Topsa bo'ladi. Ha, bemi bo'ladi. Kamida. Ha, endi odam o'ziga ham bor, undan ko'p top ekanlar ham bor lekin. Mashinaning orqasidan. Ha, shuning orqasidan. Ketdim men, ushlayman aka, deb. Ket, yuring. Bu haqiqatan ham foyda qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi aka. Ammo qarang-da, oma, odamlar aldayotgan bo'lsiz, oma. Yo'q, lekin realni foyda qilishyapti. Aha. Gap yo'q. Qani, nima biznes deganlarga? Yuring. Oho! Qo'ya shetga aka. Ama gap yok. Şu biznes değil? Ha, şu biznes. Oho, akele, bir minut. Maşitten bu kösteyim. Ben o üçtesi bitti, kalıp duruyla. Ben o ikide, ben o üçte, ben o törtte, beş, altı, komplekt, yetti, sekiz, dokuz. Ben o karada toktan durayım, dokuz, on karayım. On, on bir. 12, 13, bana 10 tür, 15, 16, 17, anımla 18'te. Bu arada demek gele, biznes, reyalli, biznesle taşkada siz üy kurmaksız, törkhaneli üyüz var, törkhaneli. 2000 tane penabülü gışık etedi. Bundan siz bu madde dikende 6 milyon fayda siz böyle edin. Kanama çeşit gezdikler ki, bir tane pene buluyor, hazır günde bana pene buluyordu, kösteyli. Hazır günde bana pene buluyor, 10 bin son bosa, siz eğer oziz kuyusuz, 7 bin son geçişedi. İyi kâmi deyindir, ağır bağır. 2 binden koyan deyem, 6 bin son. 6 milyon son. Eğer 3 binden koyan deyem, şimdi kısab kitap kol orası, 2 binden neşte kalırdı. Şimdi grubiyet yapın, oz aslı 1800 tane kış getirdi, törkhaneli üyüge. Şurada olsa, malumat vergen ki gəmiz, bizde yangilashi 10 tarafta patchesi tugmachasi bor. Bizde mehmon bo'lsiz. Patchesi tugmachasini ezib qo'ysalaring, doimo zo'r videolar bizning kanalda chiqadi. Uzoqlashmaysizlar, kommentariy yozib qo'yasizlar, do'stlarga podlisa qilishni unutmanglar. Xo'p, akalar, mana endi bir boshdan ko'rsatib o'tsiz. Sanaganim bekorga emas. Shunchaki emas. Hozir buni yanima o'zi chiqib ketadi aka zakazga. Ha, chiqib ketadi anchasi. Xudo xolasa. Inshaalloh. Endi aka, nahnavolar bu yerda hammasi asadim. O da ki o boyup geçmişsin. Ne çipinden başlanıyordu, ne çipinden tükeyordu. Dastakası kanaka nevela koş veriyorsunuzlar. Katkaçı abar veriyorsunuzlar. Kançalı derecede örgatı veriyorsunuzlar. Şu doğrusu bir malumat verin şimdi. Şimdi ki, ütken sefer her zaman bir narsada bunlar. Lekin. Videoda başta paraşütü ne demek yap geldi? Bundan kane fayda kısa var. Şundan başlayalım mı? Paraşütü. Aldım köpçülük. Bana geçletirdim. Gel. Gel. Geçletirdim. Ana. Ha, ha, bol, bol. Suyuq yel. Ha, hozir endi parashyut effekti shuni shuni taraflama yaxshiki, mana gelda, masalan, g'ish 10 kunda qurusa, bunda bir 2-3 kun oldin quriydi. Ham keyin qattiqroq chiqadi. Mana mana shu parashyutda bo'lgan g'ish. O'zi ushlab ko'ravering mana. Yo, uravering qattiqroq. Ha. Bu xijolat. Ha. Shu shu taraflama farq qiladi, xolos aka. Ha, ha. Ha değil mi? Eke paraşöyde yutadı diyorsun. Paraşöyde yutadı. Bana 200 gramı bir zabrafya kıladı. 100 takış getirdi. Bana şu paraşöyde bu gel bana ucumda kirada. Doğutayım, doğutayım. Oh my god. Yo. Şu oldu paraşöyde çıkıyorsun mu? Ha. Başı kayma kop getiyor. Eke doğrusu. Yaşı tarafı ne mi yani? Geliye karayında kattıro ama. Kol ben şu sayıdan küşmeydi. İçi de kattıro buladı değil. Biz kattıro çıkadı eke. Ha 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 ha. Xitoydan kelgan. Ha, Xitoydan kelgan narsa bu. Ha, demak bu yutadi. Buni hisob kitobini aytib berasiz telefonda. Hisob kitobini aytib, olib borib, undan quyib ko'rsatib beriladi. Narx aka har doimgidek 900 dollar. Dollar aytayotganim sababi aka, hozir misol uchun O'zbekistonda siz 10 ming odam ko'rsa, 3-4 mingta Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston ko'radi aka. Dastavka bo'layaptimi, yo'qmi? Bo'layapti. Qanday qilib olib ketishyapti? Shuni ham tushuntirib bering. Dastavka endi kelishilgan holda bo'layapti aka. Neytral kelgacha O'zbekiston labochu chekkasi neytral gaz dastavka bor. Demak, O'zbekistonning hududida sizlar
O misal Qoraqalpoqdan ko'radi, misal Qozog'iston yopib ketadigan bo'lsa Qoraqalpoqdan olib ketishadi, to'g'rimi? Bu yo bo'lmasam nimadan bo'lsa, o'zimiz Qirg'izistonga bo'lsa, men nimadan olib ketishadi? Shu do'stlik bor, madaniyat bor. Bu tarafda olib ketib ketib bepulga. Ha, bepul. Keyin bu olgandan keyin o'rgatishi video vizib qilamiz yoki o'zini qo'yish videolarini tashlaymiz. Agar granitsadan 10 km, 15 km aqabaqa bo'lsa, o'tib ham qo'yib ko'rsatib beriladi aka. Ha, yaqinroq. Ha, bu degan apparat oldi degan biz yo'q o'yindan chiqdi degan emas. Oyanlarga biznes yurgungacha, to'liq yurgungacha siz yordam berasiz. Ha, ha, o'rgatiladi aka bu narsa. Ha, buni demak, hozir mana shu komplektda $900 deyasiz. Nechta narsa kerak? Bitta sanab bersiz aka. $900 mana 3ta qolib aka. 3ta qolib. Nechiga necha bo'ladi? 60 30 20 razmerda bo'ladi. Listda shu har doimgida las Rossiyski listda krasiga ushlab qo'yaman. Ha, krasiga ushlab qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, mayli. Ko'ring, mana kuydirilgan Rossiyski list taqilingan. Ha, ha, ha. Bexijolat bu tarafdan. Ha, bexijolat. Haligi 3ta qolib, qarab turing. Ano nimasi bu? Pena tayyorlaydigan rastor bu. Bachoyi. Keyin flyuzator nima uchun ishlaydi? Flyuzator qolib yog'lash uchun ishlaydi aka mana. Ha, ha, atrofini yog'lash uchun. Ha, ichini yog'lash uchun. Kimda kompressor? Kompressor, mana mikser. Mikser. O'zimda olgan, mana sariq komplekt qisqasi, mana shu bir komplekt mana. Sariq. Hammasi bir komplekt. Ajrab turish uchun, ertaga aynaqa bo'lmasligi uchun bir komplekt sariq. Aka, sariqqa bir komplektingiz, bu komplektga siz ham kirasizmi? Albatta, hazil aka. O'zingiz ham sariqqina bo'lyapsiz-da. Ha. O'shaning uchun hazillashyapman. Ha, albatta, mana shu komplekt $900. Endi hop, qizili bu nima ranglarda yo prosta fasonga qildilar, dizaynga qildilar deymi? Endi qizili mon g'ishi o'zi oq to'risi, qizilga qilingan dizaynga qilingan, keyin nima desa bo'ladi? Mon alohida qilganmiz rang sababi bir-biriga aralashib ketmasligi uchun. Chunki mon taraf ko'k turibdi, bir-biriga yaqin turibdi. Menga 6 qoli bir komplekt yo ashnaqa muammolar chiqmasligi uchun mana sariqday bir komplekt, qizilday bir komplekt, bu rangday bir komplekt ashnaqa ketilaveradi. Ketilaveradi. Ha, agar mon hozir qoliblar rezbali desa mana olib qo'yilar, rezbali ham qilib beriladi. Bu osonroq bo'ladi. Ha, mahkamlab turadi. Kim har kimga har xil aka, kimga rezba ishlatadi, kimdir ip. Lekin ikkalasi ham bitta narsa. Qolib agar to'g'risini siz shuncha sohadasiz, ip qulaymi sizga yo rezbami? To'g'risini ayting. Menga ip qulay, misol uchun. Ip oson. Ha, ip. Hozir hammani uyda ip bor. Ipda mana 3 marta 4 marta aylantiradi, bo'ldi mana. Qisildi. Ha, bo'shashda mana bu bo'shadi uje. Juda tez bo'ladi. Ha. Rezbada endi rezbani yana bitta sababi, mana rastor quyayotganda mana rezbani mana qa joylarga kirsa mana aylanish qiyinroq bo'lib qoladi. Keyinchalik. Ha, lekin assortimentga qilamiz. Qilib ber desa qilib beriladi. Kimgadir bu, kimgadir bu. Kimgadir. Xo'p, aka, qoliblardan tashqari addeni qoliblarimiz nimalarga, bu nechi pulda, narxlarini ham aytib o'tsangiz aka. Aka, hozir mana bu birinchidan boshla. Tesma poyski mana. Ha, mana shu tesma. Ha. Kalonna. Mana ikkitasi bitta qolib narxi 1 million 600 000 so'm bez dostavka. Aha. Ikkita kalonna chiqadi, o'rtasi tesma poyezd chiqadi. Tepasi binoni urganda. Bu Lego qolib aka. Lego qolib emas. Xo'p. G'ishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu peregorodka aka. Bu peregorodka maydasini. Ha, mayda 10 ta bo'ladi, ichida listi bo'ladi. Ha, ha, ha. Endi mana shular, endi narxlarini aytib o'tsiz hozir. Narxini aytmaysiz. Narxi aka 1 million 600 000 so'm. Aha. 2 million 100 000 so'm. Aha. Peregorodka 2 million 300 000 so'm. Peregorodka deganda bu ichi bo'sh emas, menda listlari bor, prosta qo'yib qo'yishmadi. Hali tezroq videoga olishimiz uchun shuni qilishdi. Endi shuni farqini ajratib beraylik. Mana Lego qolibdi, Legolari. Yo'q, Lato. Latoylar. Uzr so'rayman, Latoylar, ha. Peregorodka. Peregorodka, bu obichli o'zimizning g'ishimiz. Bu Lego. Bu Lego. Lego shu tarafi bor, hozir ko'rsatib qo'yaman. Mana shoshilmay bir boshdan ko'rsatib qo'yapman. Uyda o'zi olib ketsa ham bo'lmaydi. Ha, ha, tushdi. Mana shu mana. Lego da shetda foydasi bormi? Ip tortmay ham ursa bo'laveradi-da. O'zi cho'kib chiqaveradi. Cho'kib chiqaveradi. Birinchi qator nulni yaxshi olsa bo'ldi aka. Demak, birinchi qatorda olsangiz ketdi deganda. Xo'p, endi aka komplektlarda hammasini hop oladigan bo'lsa, realni oladigan bo'lsa, pul o'tkazishlari qanaqa? Naqd pulmi, pritslinami yo plastikdami qanaqa bo'ladi? Plastik bor aka. Ha, plastikimiz bor. Ha, naqd pul, pritslinga ham bor aka. Ha, shunaqa nimalar bor, har taraflama bor aka. Aka, bundan tashqari mana bu yerda mana balonli turibdi. Bu nima uchun? Mana shuni aytib o'ting. Bu qanaqa qulayligi bor va kimga yasalgan? Bu Bu shunaqa, bu asha mon bo'chkan o'rniga, nari bo'chkan o'rniga g'ildiraydi bo'chkan. Demak, unaqa betoni bor joylarda betonni quyadigan joylarda foydali. Bunday olib kelib turib mana. Ha, ha.
Rasul tayyorlab, qolga xo'rlayapti. Ha, shunday aqa engashlasa qo'yib. Bo'ldi, mana. Juda oson ekan-da, deymi? Ha. E mana turbasi nima aka bu? Nima yangilik endi? Yangilik qilsinlar. Ha, bu qolib bu ham. Qanaqa qolib bu aka bu? Ha, bu xuddi 6320 razmeri. Aha. Faqat 100lik qitda turba ketgan. Nimaga, nimaga foydasi beradi? Bu turbaning nima foydasi beradi? Turba foydasi nimasi foyda beradi? Turbaning foydasi shundayki, g'ishni olib turib bir-biriga urganda, orasiga rastur quyib qo'ysa bo'ladi. Mustahkamligi yana ham shu edi. Kolonna vazifasini bajaradi. A, demak, uy haligi oldingi sinchli uylarda qilib bitib qoladi. Ha, shunday nima qiladi? Zamonaviy sinchli uy bo'laverdi. Bo'shatishchi. İyi bo'ldimi? Ha. Bir tepposa chiqaveradim. Ha, olib turib, endi mana yerda o'zim bo'shatgan narsalar bor, olib ketib qo'ymaydi, to'g'risaki. Ha, o'z narsalar bor, qolib yo'lab turib, tortib turib, olib chiqaveradi. Bu juda qiyin narsa emas. Demak, qolib quyib bo'lgandan keyin uni nima qilaveradi? Imkoni bor. Ha, xo'p, bu qolibimiz nech pul bu? Addenni bu. Yangilik fason bu. Buni qolib aka, ash mashinadagi narxi 2 million so'm aka. Hozir 2 million so'm. Dastavkasi bepul bo'ladimi, qanaqa bo'ladi uni? Yo'q, qolipni o'ziga endi kelishini. Ha, dastavka qilib bera olmaymiz, lekin hamma viloyatlarga bir hafta bir marta chiqadi. O'shanga qo'shib yuboriladi. Qo'shib yuboriladi. Срочный bazi kutib turadi. Ha, срочный bo'lsa, ishsiz bitta bor, 50-60 kim deyadi. Hamma viloyatda mashinasi bor, bera olaveradi. Undan, срочный bo'lsa, 100 ming so'm pul berib, bitta ishsizga ketayotgan bo'lsa, 100 ming so'm pul berib olaveradi-da. Ha, zo'r, demak zo'r. Uni ham iloji bor. Ha. Xo'p, shu orada aka, bitta narsa o'zimga kerakli narsani bilib, hozir matta videoda boshqa gapiryapsizlar, lekin tanishlarga men eshitishim bo'yicha, mish-mishlarga qaraganda, yo rostmi, yolg'onmi? Mana o'rtadagi listlar bo'ladi-yu, misol, mana любой, mana hozirgi men ko'rsatgan listingiz, yubqalarni jo'natib olyapsizlar ekan, keyinchalik qichayib ketadi ekan, nima deysiz? Yo'q, aka, biz bunaqa ish qilmaymiz, to'g'risi. Endi bu gap eshitdim endi. Ha, endi imingda bizni eshitmagansiz-da. Ha, ha, keyin mashinada bog'li o'sha yerga ham boradimi? Ha, mashinada bor narsa boradi. O'sha ko'pchi sotmagan palonchi viloyat palonchi tuman deyman. List aka, rossiyski list. Uni 100% ham profillari ham mana ochganda yuqa profil bo'lganda qayrilib ketish kerak edi. Bir profili ham qalin aka. Listda javob beradi olis mana shular, mana shular. Ha, mana chokini ham ko'ringlar aka, mana kelib turibdi. Hammasiniki bir-biriga kelib turibdi mana. Ko'ryapsizmi? Taglarga mana purtdan qilingan mana. Qilingan. Ha, xijolat. Boshqalarga javob bermayman, bizni o'zingizga javob beraman. O'zimga javob beraman. Boshqalarga ham ko'proq mehr qo'shilgan bo'lib qolibdi aka. Xudo xolasi. Ha, chunki u nari beri uncha g'alati bo'ldimi, ko'ringa o'tirmadimi, jo'natmayman. Islom aka, endi hammasini aytdi. Xo'p, garantiyasini ham berasiz. Oldindan oladigan odamlar to'liq pul berish kerakmi yoki qandaydir bir 10% 20% beradi, keyin bo'ladimi? O'zbekiston bo'yicha asha $900 narxi. So'mga misol uchun 10 million 200 ming atrofida bo'ladi. Misol uchun 200 ming zakladmi, 300 ming zaklat tashlasa bo'ldi. Qolgan uyga borib, quyib ko'rsatib beradi. Mana shu narsalar boradi, quyib o'rgatib, 100% o'rgatib bergandan keyin uyda beriladi aka. Ha, demak, oldindan hammasi to'liq berish kerak. Yo'q, yarmini berish kerak, to'liq berish kerak degan narsa bo'lmaydi. 100% o'rganib, o'zi 100% bergandan keyin rozi qiladi. Keyin berilaveradi aka. Uydan beriladi-da. Ha, o'sha quyib berilgandan keyin o'sha ishlash jarayonini qilib ber. Keyin, hop, zakaz beradigan bo'lsa, o'chirib turib qolmaydimi, qanchalarda tayyor bo'lyapti? Aka, 3 kun, 3 sutka ichida xudo xolos uyda bo'ladi. Yetib boradi. Inshaalloh, endi 1 kun aqib-aqib. 1 sutka bilan 5 sutka. Ha, ha, ha. 3 sutka bilan 5 sutkada sizlarga uyingizga bemalol yetib boradi. Shu joyga ko'rganlar bo'lsa, shu joyga ko'rganlar bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib, do'stlaringizga podlisa qilinglar. Realli voqealikda so'zlab berdi va aytib berdi. Haqiqatan ham foyda qilyapsiz. Hozir sezon keldi, ungishmayapti o'sha pena bluchilar. Ishni qilinglar, yorsalaring bo'ladi. Bemalol mana shu pulni foyda qilib chiqarib, xolasilar oxirida kuzgunda sotib olsalar ham bo'laveradi. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Do'stlaringizga podlisa qilishni unutmanglar. Shunchalik assortimentni sizlarga ko'rsatdik.